Ye, meni xotinimmi bu yerda житель bilan nima qilyapti? Ha, to'xtanglar, to'xtanglar, tinchgina bularni kuzata qolay. Чё-то bular nimanidir rejalashtiryapti. Nimani rejalashtiryapti ekan? Ha, mana bu qanaqa житель edi bu? Ha, bu janob merni qanaqadir tanishi edi shekilli, adashmasam. Lekin bular meni xotinim bilan bu yaramas nima qilyapti? Nima rejalashtiryapti bular? Hop, bu yoqqa keldida nimanidir bo'lmaydi dedi, bu yoqqa ketib yubordi. Nimani o'ylayapti ekan bular? Nima qilmoqchi hozir? Tushunmadim. Nimaga mendan so'ramadi? Menga aytmasdan bu yoqqa ketdi ekan. Hozir aniqlashtiraman. Bu meni ko'rmasin, meni ko'rmasin. Meni ko'radigan bo'lsa, keyin bular rejasini bila olmay qolaman. To'xtanglar. Hozir qayoqqa ketdi ular? Ana chiqdi. Ha, bu yoqqa o'tib ketdi-ku. Meni ko'rmayaptimi shunda bular? Да, rostdan ham ko'rmayapti shekilli. Ha, nima qilyapti? Hoy, to'xtalaring, nima qilyapsanlar? Ha, Jo'xa, keldingmi? Ha, keldim. Sen bu yerda nima qilyapsan? Ha, biz, короче, xotining bilan janob merni tug'ilgan kuniga tayyorlanyapmiz. Ya'ni tekis joy izlayapmiz bazm o'tkazish uchun. Ha, nimaga menga aytmadinglar? Endi aytmoqchi bo'lib turgandik, o'zing kelib qolding, yaxshiyam. Ha, yaxshi. Senga, короче, ish bor. Mana bu заказ olib kelib beradigan братан ni oldiga yur. Ha, mayli, nima gap? Короче, narsa заказ qilganmiz. O'sha narsalardan bazm uchun joy tayyorlaysan. Ha, mayli. Sen tez uyga bor, tushundingmi? Bo'lmasa yomon bo'ladi. Ha, bo'ldi, urushma, men olib kelgandim. Короче, narsalarni olib tezroq заказ qil. Ha, bo'pti, xotinimga boshqa yaqinlashma, tushundingmi? Qayoqqa ketdi hozir shu yaramas? Uyiga ketadimi yo? O, u yoqqa ketdi xotinim, yaxshi bo'ldi. Ha, lekin yaramaslar nimaga bunaqa qilyapti, hayronman. Janob mer tug'ilgan kunligi nimaga menga janob mer aytmadi? Yo'q, mani esimdan chiqdimi? Yo'q, esimdan chiqqan bo'lishi mumkin emas. Yo'q, bor baribir so'rab bilib kelishim kerak. Lekin janob merni o'zidan so'rasam tug'ilgan kunligini u bo'lmaydi-da, u bildirmasdan bazm o'tkazishimiz kerak edi. Hozir nimagadir bahona bilan borishim kerak edi janob merni yoniga. Qanaqa bahona? Pol zekinlarni yig'ishtirib olib boray, shunda bahonani dahshati bo'ladi. Bemalol bildirmasdan borsam bo'ladi. Ye? Xotinim qani? Ha, mayli, qayoqqadir ketgan shekilli. Balki qo'shni xotinning yoniga borgandir, bilmasam. Xo'p, mayli, hozir mana bu yerdan pol zekinlarni tezroq yig'ishtiraman-da, keyin janob merni yoniga borishga bahona bo'ladi-da. Qanaqa bahona bo'lganini ko'ryapsizlar o'zinglar. So'rayman janob merdan. Siz yaqin qachon tug'ilgansiz? Siz yosh ko'rinyapsiz. Sanasi nechi, yili nechi deb so'rayman. Короче, janob mer o'shanda aytadi. Xo'p, bu yerlar toza, hammasi чётки. Bu yog'ini ham olamiz, bu yoqlarni ham olamiz. Такой bo'ldi mana. Xo'p, endi qaytarib ekib chiqish kerak. Sabzi yerga tushib ketibdi, ya'ni yerga emas, suvning ichiga. Nimaga suvning ichiga tushgansan desam, cho'milgim keldi deyapti. Lekin so'raganimga gapirganini sizlar qayerdan eshitdinglar? Mani o'zim eshitganim yo'q. Xo'p, mana, xo'p, mana такой. Endi bu yoqqa kartoshka ekamiz. Kartoshkadan keyin bug'doyni birinchi qatorga ekamiz. Lekin chappa ekyapman deyman. O'zi shunaqa ekish kerak. Ya'ni bitta polzekini ekilgan joyga ikkinchisini ekmaslik kerak. G'irt boshqacha qilib eksa, hosil yaxshi bo'ladi shekilli. Так, janob merni yoniga boraman. Hozir ketmonimni qo'yib ketayin-da. Kerak emas ketmon. Hali narsalar kelgan bo'lsa, заказ qilingan narsalar, borib bazm uchun joy tayyorlamoqchi bo'lganimda, так, bu narsalarni keyin joylashtirsam bo'ladi. Xo'p, так. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum, qalaysan, Jo'xa? Yaxshi, o'zim yaxshimisiz? Ha, zo'r. Короче, nimaga kelding? Sovliqlarni olib kelgandim. Ha, bo'pti, joyiga qo'y. Ha, joyiga qo'yaman. Janob mer, sizga bitta savol bersam bo'ladimi? Lekin sal g'alatiroq savol. Qanaqa savol? Siz o'zi anchagina yosh ko'rinasiz. O'zi nechinchi yilsiz? Men 1908-yilman. E, qanday 1908-yil bo'lishi mumkin? Men shunaqaman. Ha, tushunarli. Sanasi nechida tug'ilgansiz? 1-iyun. Ha, 1-iyunda tug'ilganmisiz? Yo'q, 1-iyun bolalarni himoyalash kuni-ku. Ha, shunaqami? Meni ham tug'ilgan kunimda. Ha, tug'ilganmisiz desam, yo'q dedingiz-u. Yo'q deganim yo'q, bolalar himoyalash kuni dedim. Ha, tushunarli. Aytgan seni obunachilaring bolalar-ku, o'shalar hammasini tabriklayman. Ha, men ham tabriklayman. Obunachilar, sizlar barchalaringni bolalar kuni bilan tabriklayman. Короче, janob mer, ha, bo'pti, mayli, sog' bo'ling unda, men ketdim, bolalarga qanaqadir sovg'a tayyorlay. Ha, bo'pti, bo'pti. Menga ham tayyorlagin a. Ha, siz bola emassiz-u. Men tug'ilgan kunim-ku, tentak. Ha, bo'pti, harakat qilaman, lekin siz bola emassiz baribir. Ha, bo'ldi, bilib oldim. Janob mer rostdan ham tug'ilgan kuni ekan. Endi tug'ilgan kunga tayyorlanish kerak, ya'ni sovg'alarni tayyorlash, sovg'a emas, o'sha bazm o'tkaziladigan joy. Janob merga manimcha sovg'a kerak emas, chunki hamma narsasi bor, kamchilik yo'q janob merda. O'shaning uchun hozir bazm uchun tekis joy topish kerak birinchi o'rinda. Ana ular topgan joy bo'lmaydi-da, u teppa tekis joy kerak bizga. Qanaqa заказ narsalar заказ qilishganini bilib, o'sha narsalarni olib ketaymi, pulini to'lashganmi, yo'qmi, hayronman. Janob mer tug'ilgan kuniga menda bitta zo'r sovg'a bor. Mana bu uyning ikkinchi qavati bor-u, o'shani, короче, uy qilib beraman. Mana bu yer garaj o'zi, janob merni garaji, ostida mashinasi bor, bilasizlar, farasi yonib qolgan. Bu Volga degan mashina ekan. Короче, mana shu garajni tepa qismini uy qilsam, Manimcha, janob mer xursand bo'ladi. Mana shu yerdan shunday zina chiqib ketadi tepaga qarab. Yoki man orqa tomondan chiqamanmi, nimadir qilaman, короче. O'ylab ko'raman. Buyurtmalar kelganmikan? Assalomu alaykum, janob. Va alaykum, nima gap, Jo'xa? Jitel va xotinim narsa заказ qilgan ekan, o'sha keldimi? Ha, kelgan, olishing mumkin, yashikni ichida. Aha, yashikni ichida doimgidek. Oho, ko'p narsa заказ qilishibdi-ku. Ha, shunaqa, janob mer tug'ilgan kuni shekilli. Aytdim sizga janob mer tug'ilgan kuniga deb. Ha, tushunarli. Ha, unda man ketdim, siz ham bazmga o'ting, ha, kechroq. Ha, bo'pti, harakat qilaman, lekin o'tolmasam mendan emas, chunki menda sovg'a yo'q. Ha, заказ olib kelasiz o'zingiz, o'zizga ham nimadir olib keling. Ha, ko'raman-da o'ylab. O'ylab ko'riladigan narsa emas, bo'pti, o'tarsiz-a. Qayerda qilasan? Ha, hali o'sha o'ylaganim yo'q. Qayerda qishloqda tekisroq joy borligini bilasiz. Adashmasam, qishloqni tekis joyida tekis joy bor. Ha, uni o'zim ham bilaman. O'sha lokatsiyasi qayerdaligini bilmaysizmi? Bilaman. Qayerda? O'sha tekis joyni yonidagi daraxtni yonida. Obbo, unaqasini aytmaganim. Mayli, bo'pti, o'zim izlab topaman. Mana bu yerda tekis joylar bor. Bu yerda bor, o'rmonga yaqin ekan. O'rmonga yaqin bo'lmasligi kerak. Iloji bo'lsa shahar, qanaqa shahar? Shahar desam ham bo'ladi. Qishlog'imiz уже rivojlanib ketgan. Короче, qishloqni markazrog'ida bo'lsa, mana bu yer markaz, lekin juda ham такой joy. Lekin bu yerda qilish unchalik ham yaxshi g'oya emas. Ko'ryapsizlar, yo'llar dahshat asfaltlanib, chiroyli bo'lib ketgan hamma yoq. Bizni qishlog'imiz o'zi tekis joy yo'q ham manimcha. Mana shu yer lekin normalroq ekan. Manimcha juda ham zo'r joy. Mana shu yerga qilsam bo'lar ekan. Bir ikkita bloklarni olib kelib tekislab yuborsam, bundan ham chiroyli qilib, keyin esa dahshat bo'ladi. Xo'p, mana такой bir ikkita o't o'lanlar o'sib qolgan bu yerda, hammasini yig'ishtirib yuborish kerak. Keyin bir ikkita yer blok olib kelib, mana bu yerni tekislab yuboraman, tamom, bo'ldi, boshqa hech qanaqa kamchilik bo'lmaydi. Keyin o'sha narsalarni o'rnatib chiqaman. Ya'ni bazm uchun olib kelingan narsalarni o'sha yoqqa taxlab o'rnatib chiqaman. Keyin bazmni boshlaymiz. Keyin janob mer keladi, "Happy birthday to you" deb hamma baqiradi. Hamma baqirgandan keyin necha yoshga kirganini hisoblash kerak. 1900-yil nechinchi yil bo'ladi shunda? Shunda 1900-yil bo'lsa, hozir necha yoshda bo'ladi? Sizlar matematikani bilasizlarmi? Kommentariy yozib qoldiringlar, qani hisoblab turib. Agar hisoblashni bilmasanglar, kalkulyatorga o'tib hisoblasanglar ham bo'ladi. Lekin kalkulyatorda ham aql yetmasa kerak. 1900-yil nechinchi yil bo'ladi u? Unaqa yil bormi o'zi kalendarda? Manimcha yo'q bo'lsa kerak. Ну, baribir sizlar bilasizlar, chunki sizlar hamma narsani biladigan obunachilarimsizlar-ku. O'shaning uchun sizlarga aytyapman. Hop, mana bu bloklarni tep-tekis qilib yuborsam bu yerni, keyin qancha kengroq joy bo'lsa, shunda shuncha kattaroq bazm o'tkazsam bo'ladi. Hop, mana, hop, bu ikkita blok ketma. Mayli, ничего, bu yer ja unaqa katta bo'lishi shart emas. Janob merga asosiy joy qilish kerak, muhimi. Bo'ldi, ko'p gapirmasdan endi mana bu yerdagi qurilishlarni qilsam ham bo'ladi. Endi bazm bilmadim qanaqa zo'r o'tishini, artist chaqirish kerak, nimadir qilish kerak bu yerga bazm o'tkazish uchun. Balki o'zim artistlik qilarman. Yo'q, o'zim artistlik qiladigan bo'lsam, hamma qulog'ini yopib turishi kerak, chunki ovozni shunchalik g'alatalik, voy, nima deyapman, g'alatiligidan quloqlar larzaga kelib ketadi. Ну, bilmadim, qanaqa artist aytishimiz mumkin boshqa qishlog'imizda artist yo'q. Balki janob merni o'zi artistlik qilishi mumkin. Lekin tug'ilgan kunida o'zini artistlik qilishi bu g'alati bo'lishi ham mumkin. Mayli, birinchi bazmni joyini to'g'irlab olsam, keyin artist ham topib beramiz, boshqa ham bo'laveradi asta-asta. Hop, bu yerda nechta blok ortib qoldi? 22 ta blok ortib qolyapti. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta bo'lsa, shunda 3 qator bo'lsa bemalol yetar ekan. Ikkita blok emas, 4 ta blok ortib qolar ekan shunda. 4 ta blokni qayoqqa qo'yaman, qayoqqadir olib borib qo'yib qo'yaman shunda. Bemalol to'g'ri kelib ketadi, hammasi bir-biriga proporsional bo'lib ketadi. Hop, mana bu yer blokni floor qilib turib, ya'ni yerni devori floor bo'ladi, o'shani qo'yib turib, ikkita to'rtta qoladi dedim. U to'rttani to'rtta burchakka qo'yib, ustiga bittada fakel qo'ysam, manimcha undan o'ta go'zali bo'lmasa kerak. Fakelni qayerdan olaman? Shaxtaga tushib ko'mir olib chiqsam, bemalol fakel yasasam bo'ladi. Shaxtada ko'mir bormikan? Obbo, ko'mir чё-то yo'qqa o'xshayapti. Yo'q, ko'mir yo'q manimcha. Hozir bitta narsa qilsam bo'ladi. Qishlog'imizda qayerdadir nimalar bor edi, ya'ni ko'cha yoritgichlari bor edi qayerlardadir. O'shalardagi fakellarni olib kelsam bo'ladi, lekin ularni ham buzib tashlashganmi deymanda, yo'q, lekin hech qayerda ko'rinmayapti. Ha, aytgancha, mana bu televishkami, teleminorami, nima edi? Mana shu binoni ichida fakel bor edi. O'shalarni olib kelsam bo'ladi. Mana bu yerda, bu yerda va mana bu yerda. Uchta bo'lib qoldi. Yana bitta kerak. Ha, mana to'rtinchisi ham bor ekan, такой. Bo'ldi. Endi buni olib borib to'rtta joyga qo'yib qo'ysam, o'zi chiroyli ko'rinib turadi. Mana bittasi, mana bu tomonga ham bitta va bitta. Janob mer joyini to'g'irlash kerak birinchi o'rinda. Janob mer qayerda o'tiradi? Bitta o'tiradi bu yerga, bu yerga yana kimdir o'tiradi. Yoniga o'zim o'tiramanmi, kimdir o'tiradi. Xullas, bu yog'iga endi stollarni mana shunaqa qilib. Oxirigacha qo'yib chiqishim kerak, lekin stul yetishiga gap. Stullar yetadi bemalol. Lekin joy kam bo'lib qolibdi blok kamligi uchun. Mana tosh blok ko'proq bo'lganda joy kengroq bo'lardi. Tosh blokni bilmaganman, man заказ qilganim yo'q. Заказ qilganlarga aytish kerak edi ko'proq заказ qilishini. Hop, bu tomonga ham ikkita shunaqa joy bo'lib qolyapti. Tug'ilgan kun egasini o'zi bir joyda o'tirishi kerak, lekin unaqa narsa qilishim uchun g'irt boshqa usulni qo'llashim kerak edi. Mayli, hozircha shunaqa turib tursin. Bizda tug'ilgan kun torti bor. Tug'ilgan kun tortini janob mer kelgandan keyin o'zini qo'liga beramanmi? Hozir birinchi o'rinda kolalarni joylashtirib chiqaman. Bitta bu yerga, bitta bu yerga, keyin bitta bu yerga va yana adashmasam shu yerga to'g'ri keladi. Bunisini qo'ymayman bu yoqqa. Chunki hisob kitobda adashib ketaman. Bu tuxum, qaynatilgan tuxum ekan shekilli. Qaynatilgan tuxumdan kamroq qo'yamiz, chunki manimcha unaqa narsa kamroq odam yeydi. Kartoshka, yo'q, bu sabzi fri ekan. Ya'ni nima degan? Так, carrot pea nima degani ekan? Tarjimonga tashlab tarjima qilib yuboringlar qani. Hot dog, manimcha ko'pchilikka hot dog yoqsa kerak. O'shaning uchun hot dogdan ko'proq qo'yib chiqaman bu yoqqa. Hozir tort qoldi. Tort, keyin meva qolibdi. Mevalarni joylashtirish kerak. Так, mana bu mevalarni olamiz bitta bu yerga va bitta bu yerga. O'zi stolda bo'sh joy qolmadi. Endi qolgan stol stullarni qo'shimcha mehmonlar uchun joy qilaman. Atrofdan qilsam bo'ladi. Bu asosiy mehmonlar uchun, ya'ni qishlog'imizdagi eng kerakli bo'lgan odamlar uchun joy qilindi bu yerda. Endi oddiy kerak emas, oddiy notanish bo'lgan aholi uchun qilaman. Ya'ni janob merga hech qanaqangi qarindoshchilik yo'q bo'lgan aholi uchun mana bu yerda такой joy qilamanda, narsalarni joylashtirib chiqaman. Bitta meva qo'yamiz, sal yurib turib bitta qo'yamiz, sal yurib turib bitta qo'yamiz. Bu yog'iga o'rtaga hot dog ildiramiz, chunki ular ham hot dog yesa kerak. Hot dogni albatta hamma yaxshi ko'radi. Bitta bu yerga, bitta bu yerga, bitta bu yerga qo'yamiz. Endi kola qani? Kola birinchida turgan ekan o'zi. Kolani qo'yamiz, bu yerga ham bitta va bu yerga mana. Такой bo'ldi. Manimcha joy qolmadi bu yerda ham. Agar stol stul yetadigan bo'lsa, yetar ekan. Narigi tomonda ham bitta shunaqa qilsam bo'ladi. Bitta qoldiramiz. Obbo, yer blok yetmas ekan. Mayli, yer blok olib kelish problema emas. Mana shu yerdan hozir bir ikkita yer bloklarini olamanda, olib borib o'sha yoqqa joylashtirib, uchinchi qatorni o'rnashtirib chiqaman. Lekin nahotki uchta blok titdim shuncha vaqtdan beri? Mana bu yerda bir стак blok bor ekan-ku. Nimaga man yana blok titib yuribman, hayronman. Mayli, bor, qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Buni hozir keragi yo'q, stol stullarni olib olamiz. Stul uchun joy yo'q ekan. Stulni bo'shatamiz joyini. Xo'p, nechta blok to'g'ri keladi shunda? Mana qo'lni qiyshiqligidan ketib qolgan noto'g'ri blok. Uni olamiz. Sanoqni bilmadim, sanamasdan qo'yib yubordim, lekin sanab qo'yganimda nechta stol, nechta stolni ketkazganimni hisobi bo'lardi. Ну, bir стак bilan hisoblaganda hisobi chiqadi albatta. Hop, manimcha нормальный bo'lib qoldi.